Hammaga salomlar, yaxshimisizlar? Men sizlarga hozir bitta model o'rgatmoqchiman. Mana bu ipimdan. Bu qalinligi o'rtacha. Shu ipdan hozir bitta model o'rgatmoqchiman. Bu modelimiz mana bunday bo'ladi. Mana qarang. Bu modelni shapkaga yoki sharfga, kamzullarga to'qisangiz bo'ladi. Shu modelni o'rganamiz hozir. Mana hozir sizlarga bir 16 ta ilmoq olaman. 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16. Mana hozir sizga ko'rsatish uchun abrezis uchun 16 ta ilmoq oldim. Birinchi qatorni teskari holatda to'qib olamiz. Birinchi qatorni teskari holatda to'qib olamiz. Mana. Teskari holatda. Juda ham ajoyib model. Hamma shapkaga, sharflarga, kamzullarga to'qisangiz bo'ladi. O'rganish juda ham qulay. Kommentariyalarga yozib boringlar. Like va kommentariyalar kutib qolaman. Obuna bo'ling kanalimga. Juda ham xursand bo'laman. Obuna bo'lganlarga kattakon rahmat. Destak bo'layotganingiz uchun. Oy, oxiri to'qilmay qoldi. Hozir mana. Ana bir qator teskari to'qib oldim. Endi bu o'ng qator bo'ladi. O'zimizda oldi qator bo'ladi. Birinchisini to'qimasdan olaman. Endi qarang. 2 ta o'ng, 2 ta teskari olamiz. Mana 2 ta teskari. Bu qatorni shunday qilib olamiz. Bu birinchi qator bo'ladi. Xo'p, 2 ta o'ng, 2 ta teskari. Yangi modellar qo'yib boraman. Kanalimga obuna bo'ling. Obuna bo'lganlar uchun rahmat kattakon. Mana oxirda qarang, boshida 2 ta o'ng to'qidim, oxirida ham 2 ta o'ng tugadi. Endi orqa tomonga ikkinchi qator kelamiz. Ikkinchi qatorda shuni takrorlaymiz. 2 ta teskari, 2 ta o'ng qilamiz ikkinchi qatorda ham. Mana 2 ta teskari, 2 ta o'ng bo'ldi. Mana. Ikkinchi qatorda ham xuddi shunday bo'ladi. Sizlarga hozir abrezis qilib ko'rsatyapman. Sizlar to'qishingiz mumkin. Tagini rezinkali qilib kamzulni biror nima boshlashingiz mumkin, kamzulni jimpirni boshlashingiz mumkin. Men sizlarga hozir buni abrezis qilib ko'rsatyapman. Sizlar qanaqa modellar bilasizlar, kommentariyalarga yozib qoldiringlar. Mana. Ikkinchi qatorni ham tugatdim. Endi hozir mana ko'ringlar. 2 ta o'ng, 2 ta teskari bo'ldi. Endi hozir mana 4-chi qator. Birinchisini to'qimasdan olaman. Endi buni to'g'ri o'ng to'qiyman mana. Hammasini o'ng to'qiyman. Hammasini o'ng to'qiyman. Mana o'zini modelini ko'rsatib boryapti. Endi bu yerga kelganda bitta teskari to'qib olaman endi. Mana qarang. Oxirgacha shunday qilib to'qib olamiz. Mana endi modelni ko'rsatish vaqti keldi. Endi bu yerda qanday qilamiz? Mana qarang. Bittasini to'qiymiz. Bitta mana orttirmoq olaman, bitta ko'paytiraman. Ikkitasini birdaniga kesaman. Voy, juda ham qattiq to'qitman. Mana ikkitasini kesdim. Bitta orttirmoq olaman, bitta ko'paytirib. Bu ikkinchisini olish juda qattiq bo'lyapti. Mana bitta orttirmoq olaman. Ikkitasini kesaman, ikkitasini mana ikkitadan bitta chiqaraman. Bitta orttirma, bitta ko'paytirish. Ikkitasini
bittadan bitta chiqaraman. Mana bitta ko'paytirish, bitta orttirma. Xo'p, ikkitasini bitta qilib olaman. Juda qattiq to'qitman. Mana shu yerga e'tibor beramiz. Oxirida mana bitta qilamiz. Bitta ko'paytiramiz. Ikkitasini ikkitadan bitta chiqaramiz. Mana shu yerda e'tibor beramiz. Bu yerda ikkita kesadigan joyimiz yo'qligi uchun orttirma qilmaymiz. Buni shunday qilib qo'yamiz. Mana endi mana modelimizni ko'rsatyapti, qarang. Modelimiz ko'rinyapti. Endi hozir buni orqasini to'g'ri teskari to'qiymiz. Mana to'g'ri teskari to'qiymiz. Mana buni teskari. Hammasini teskari to'qiymiz. Epimiz 16 ta edi. 16 ta ilmoqdi. Endi mana 16 ta bo'ldi. Bitta orttiramiz, ikkitadan bitta chiqaramiz. Mana endi modelimiz ko'rinyapti, mana qarang. Mana modelimiz ko'rindi. Istasangiz yana bir marta ko'rsatib berishim mumkin. Mana shu holatda bo'ladi, mana. Juda ham chiroyli model chiqadi. Menga yoqdi. Sizlarga ham tavsiya qilaman. Istasangiz yana bir marta ko'rsatib beraman. Mana endi hozir yana bir qator to'qiymiz. Birinchi ilmoq to'qimasini olaman. Xo'p, tagidagini qaytaramiz. Mana ikkita o'ng, ikkita teskari. Mana qarang. Xuddi tagidan qanday boshlagan bo'lsak, xuddi shunday qilib boshlaymiz. Ikkita o'ng, ikkita teskari. Juda ham qulay model. Mana ikkita o'ng, ikkita teskari. Mana ikkita o'ng bilan tugatamiz. Oxirini ham mana to'qidik. Endi orqasiga kelganda yana shu davom etamiz. Ikkita teskari, ikkita o'ng. Teskarini teskari, o'ngi o'ng. Mana. Ikkita teskari, mana qarang. Ikkita teskari, ikkita o'ng, ikkita teskari, ikkita o'ng. Yana endi ikkita teskari, ikkita o'ng. Mana model o'zini ko'rsatishni boshladi. Endi hammasini o'ng to'qiymiz. Bir qator ikkita o'ng, ikkita teskari to'qidik. Endi bir qator to'g'ri to'qiymiz. Orqasidan ham o'ng to'qib kelamiz. Mana hozir o'ng to'qiyapmiz bug'doy. Sizlarga ham tavsiya qilaman. Model o'zini ko'rsatishni boshladi. Endi bu yog'i teskari. Endi hozir keyingi qatorimizda modelimizni chiqaramiz. Kanalimga obuna bo'ling. Sizlarga chiroyli modellar qo'yib boraman. Mana endi modelimizni vaqti keldi. Mana bitta orttirma olasiz o'rtada. Ikkita mana ikkitasini kesasiz. Oldingizda ikkita kesadigan bor bo'lsa, bitta orttirma qila olasiz. Ikkitasini kesamiz. Bitta orttirma olasiz. Ikkitasini kesamiz. Bitta orttirma olasiz. Ikkita kesasiz. Ikkitadan bitta chiqaramiz. Bitta mana orttirma, bitta ko'paytirish. Mana bitta to'qimasidan o'rab olasiz ipingizni va ikkitasini bitta qilib chiqarasiz. Bitta to'qimasidan olasiz ipingizni, ikkitasini. Mana o'rtada ikkita kesadigan yo'qligi uchun o'rtada orttirma qilinmaydi. Mana ko'ringlar, o'zini modelini ko'rsatishni boshladi. Hozir orqasidan bitta teskari to'qiymiz. Shunaqa chiroyli model chiqadi. Meni kanalimni kuzatib boruvchilar uchun kattakon rahmat. Obuna bo'lmaganlar, obuna bo'linglar. Men Turkiya Konya shahrida yashayman.
yashash tarzlari, hayotlarimni ham qo'yib yuboraman bu kanalimga. Mana endi teskari to'qib oldik. Mana model o'zini ko'rsatishni boshladi. Mana bu obrez esma qaranglar, rosa ham chiroyli chiqdi. Judayam qulay, sizlarga ham tavsiya qilaman. Xursand bo'laman, obuna bo'ling. Yana ko'rishguncha.